Shpritsga aytdi. Qon chiqyapti, bunday qilmanglar. Domla chiqishi kerak-da. Infeksiyaga O'zi chiqishi kerak. Boğazning yutuqlari buzilmayaptimi? Itarib turing faqat orqaga. Bu tomir qapli qilyapti. Ha, vena orqali yuboriladi. چند تا مکان بیاد کو این تو همجا زنده میستو بعدا این Ha, ne bo'ladi? Ey, ham terdir bo'lasiz. Tushdi, bo'ldi. Venasizlar endi bir emas, bu hayvon u. Odamga o'xshab qo'lini qisib ushlab turib deb aytib bo'lmaydi. Hayvon. Kechton, ustunak maxsus ustunak orqali shu narsani bajarilyapti. Inson hayvon o'zi vaqtida bajarmaydi. Bunisi yo'q, shu yerda 10 ta moli bor. Ikkita oti bor, ikkita eshagi bor. Tovug'i 10 ta tovug'i bor. Mol bilan dars o'tiladi. To'liq mol bilan. Dars jarayoni. Dars jarayoni to'liq mol bilan. Jonli. Ha, jonli. Bizlarda predmetimiz shu. Ko'rgazmamiz shu. Bizlar to'liq shu narsa bilan ko'rsatib o'tiladi. Ha? Zaharlanadi. Siydik pulmasi yarilib ketadi. Zaharlanish kuzatiladi. Ha? O'limlar tugaydi. Birinchi uzog'ini 2 soat yoki 3 soat emas. Ha, endi shunday deyishgan odamlar, ovulda shunday nima qilishgan. Ishon.